Korrupsiya bu millat va jamiyatning barqarorligini izdan chiqaruvchi vosita. Korrupsiya bu mansab mavqeidan shaxs maqsadlarida foydalanish bilan bog'liq bo'lgan jinoyat turi hisoblanadi. Korrupsiyaning oldini olish maqsadida yurtimizda qator chora-tadbirlar olib borilmoqda. Kuni kecha Surxondaryo viloyati statistika boshqarmasi va viloyat prokuraturasi bilan hamkorlikda korrupsiya rivojlanishimizga to'siq mavzusida seminar-trening tashkil etildi. Davlat hokimiyati organlari faoliyati ustidan kuchli jamoatchilik nazoratini amalga oshirish fuqarolik jamiyatida barpo etishning eng muhim shartlardan hisoblanadi. Zotan fuqarolarning faolligi, ijtimoiy hodisalarda befarq bo'lmaganligi hamda har bir davlat xizmatchisining o'z faoliyatini jamoatchilik nazorati ostida ekanligini chuqur his etib borishi fuqarolik jamiyatlarining mustahkamlanishining muhim shartidir. Seminarda xodimlarga mutasaddilar tomonidan korrupsiyaning oldini olish va uning oqibatlari hamda qonuniy javobgarliklari haqida tushunchalar berildi. Mana bugun Surxondaryo viloyat statistika boshqarmasida korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha viloyat prokuraturasi tomonidan, mas'ul xodimlar tomonidan viloyat statistika tizimi xodimlariga o'zining tegishli ko'rsatmalarini, maslahatlarini berib ketishdi. Bu bo'yicha biz tegishli xulosalar chiqaramiz. Albatta, Surxondaryo viloyatida statistika boshqarmasida korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha osmon bannerlar, bukletlar yopishtirilib, derazalarga, ish stollariga korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha ma'lumotlar joylashtirilgan. O'zbekiston Respublikasining 2017-yil 3-yanvardagi korrupsiyaga qarshi kurashish to'g'risidagi 419-sonli qonunida korrupsiya shaxsning o'z manfaati yoki xizmat mavqeidan shaxsiy manfaatlarini yoxud o'zga shaxslarning manfaatlarini ko'zlab moddiy yoki nomoddiy naf olish maqsadida qonunga xilof ravishda foydalanishi, xuddi shuningdek bunday nafni qonunga xilof ravishda taqdim etishi deb ta'rif berilganligi haqida xodimlarga tushunchalar berildi. Seminar ishtirokchilari tomonidan korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risida berilgan qator savollarga ma'ruzachilar keng va hayotiy misollar bilan javob berdilar.